Bolalar, dars boshlandi, jimlik saqlaymiz. Qodirov, turing o'rningizdan, uyga vazifa. Domla, dars deganman, lekin daftar qolib ketibdi-da uyda. Judayam ko'p eshitganman bu bahonani. O'tiring, ikki. Abrorov, turing, uyga vazifa. Vazifani hammasini qiluvdim, ukam yirtib yuboribdi daftarimni. O'tiring, ikki. Biri sizga, biri ukangizga. Nazarova, uyga vazifa. Tayyormi? Tayyor, ustoz. Молодец, o'tiring, sizga 6. Rahmat. Mahmudova, Men turing o'rningizdan. Uyga vazifa. Qilmadim. Nimaga? Turmushga chiqib. Ay yo'q, baxtli bo'ling, chaqirarsiz a? Rahmat. Baraka toping. Ey. Oxunov, turing o'rningizdan. Uyga vazifa. Ustoz, eshitmadingizmi? Nimani eshitishim kerak? Xizmatdan kelyapman. Voy, astag'firulloh. Qanaqa xizmat? 15 sutkaga kirib ketuvdim, bilmaysizmi? Voy, to'g'ri yurmaysan deb bolam. Suv pul berib qo'yilaman unga. O'lib qoladi hozir. Sodiqjonova, turing o'rningizdan. Uyga vazifa. Doktorga borgandim. Nima bo'ldi? Daftarga qarasam, puyinmayapti. O'qishga ham kelmay qo'yaver. Yerga tegib ket hammang. Joyga tezlaring. Yusupov, qani ruchka, qani daftar, uyga vazifa. Hammasini bahonasini eshitdik. Qanaqa bahona o'ylab topasiz menga endi? Man sizga yosh bolaman, bahona qiladigan. Shoshib kelib turgandim, oyog'im qayerdadir qolib ketibdi. Ye, bolam, ovoz oxunmisiz? Boshqa bahona o'ylab topolmading, turchi o'rningdan. Ha, mana yo'q, ustoz, mana. Astag'firullah. Bugun oyoqsiz o'tiraver, bolam. Nima kulgili bo'lyapti? Ha? Maymun o'ynatyapmanmi? Ustoz, man emas, kimdir oyog'imni qitiqlayapti. Qayerda yuribsan aka, oyog'im taksida qolib ketibdi.